Frigomatic 2026 professional frizerlar olami. 27 yillik ish tajribasiga ega bo'lgan kompaniyamiz sizga Markaziy Osiyo bozorida keng e'tirof etilgan 20 dan ortiq noyob va yuqori sifatli professional frizer modellarini taklif etadi. Bizning frizerlar Italiya sifat standartlari va xalqaro me'yorlarga muvofiq ishlab chiqariladi hamda har bir detallarga texnologiya va ishonchlilikning mukammal uyg'unligini ta'minlaydi. Frigomatic frizerlarning asosiy afzalliklari: barqaror sovutish, har bir porsiya bir xil sifatga ega, elektr energiyasini kam sarflash, iqtisodiy va samarali, oddiy boshqaruv va qulay foydalanish, xodimlar uchun juda qulay, yuqori unumdorlik, ko'proq mahsulot, ko'proq foyda, Markaziy Osiyo iqlimiga moslashgan, har qanday sharoitda ishonchli ish, ehtiyot qismlarining mavjudligi, uskunaning uzluksiz ishlashi, texnik xizmat va servis qo'llab-quvvatlashi, zarur paytda professional yordam. Frigomatic frizerlari bilan siz barqaror mahsulot sifati va doimiy daromadga ega bo'lasiz. Frigomatic: texnologiya va mukammallik uyg'unligi, biznesingizni rivojlantirish uchun eng to'g'ri tanlov.